Dasturimizni davom ettiramiz. Ha, hammaning qo'lidan keladi. Agar qunt bilan biror bir sport mashg'uloti orqali shug'ullanib, yaxshigina natijaga erishish imkoniyati hammada bor. Lekin bu istalganini qilish va istalgan joyga borish kerak degani emas. Agar deylik sportni suzish turi bilan shug'ullanmoqchi bo'lsangiz, bu uchun maxsus o'sha, demak, suv havzalariga borishingiz kerak, ammo cho'milish taqiqlanadi deb yozilgan joylarda shartta o'sha belgini olib, axlatga tashib yuborganlar ham ming afsuski hamyurtlarimiz orasida bor ekan. Eng achinarlisi, ular bolalar bo'lsa, bundan yomoni yo'q. Eslatib o'tamiz, shu kunga qadar respublikamizda cho'kish bilan bog'liq halokatli vaziyatlar 130tani tashkil etadi. Ularning 40% atrofidagi holatlar bolalar bilan bog'liq. Ular suvga tushgan, qaytib chiqmagan. Navbatdagi lavhada tasvirdagi daryoni, suv havzasini ko'rsangiz, tasvirda ko'rib qo'rqib ketasiz, lekin ana shu joyda bolalar cho'milayapti. Favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tomonidan profilaktik reyd tadbiri o'tkazildi. Tumanning Nayman mahallasidan o'tuvchi Mirzarix kanalida bolalar cho'milayotganligi aniqlandi. Bu kanalda cho'milish xavfli bo'lganligi sabab bundan avval o'rnatilgan cho'milish taqiqlanadi belgisi esa o'z boshimchilik bilan fuqarolar tomonidan olib tashlanganligi ma'lum bo'ldi. 3 kundan keyin kelyapmiz, o'sha belgi yo'q. Fuqarolardan shu narsani e'tibor qilamiz. Yosh bolalar, voyaga yetmagan bolalarni, maktab bolalarni abit vaqtida nazoratsiz qoldirmasligini, shu kanalga kelib o'zlarini yosh o'zi bilganchalik kelib cho'milishiga yo'l qo'ymasliklarini juda qattiq iltimos qilib qolamiz. Tadbir davomida Jomboy tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari Jomboy tumanida qurilayotgan ushbu bog'chada bo'lib, manzilda profilaktik ko'rik o'tkazdi. 150 o'ringa mo'ljallangan tumanning 30-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti qurilish jarayonida bolalar xavfsizligi ham inobatga olinayaptimi? Chiqish yo'lagining zina himoya reshetkalari noto'g'ri o'rnatilgan, ya'ni gorizontal o'rnatilgan ustalar tomonidan. Mana shu ko'rinishida turadigan bo'lsa, yosh bolalar bu yerga oyog'ini qo'yib, pul bilan chiqib, yiqilib ketish mumkinligi sababli, ehtimoli yuqori bo'lganligi sababli bu turbalarni vertikal tarzda o'rnatiladi. Bu narsa ustalar tomonidan qo'yilgan xatolik. Hozir endi ustani chaqirib, yana qaytishni to'g'ri beradi. Hozir yana buni ko'pini 2 soat ichida bartaraf etamiz. Ushbu kamchilik joyida bartaraf etildi va shahar sozlik me'yoriy talablari bo'yicha himoya trubalari 15 sm kenglikda vertikal shaklda o'rnatiladigan bo'ldi. Ruxsor Ablakulova Samarqanddan tayyorlandi.